Bilan birinchi sodamiz bu yil. Abzuni mana keldi, hamma oqtarib yuradi. Bu Abzuni nech pul aka? Kel, bismillahirrohmanirrohim. Jichcha зазор qo'yasiz, ishni yurgizamiz, ketsin bu. 60 beraman. Ha? Bitta aytaman, uka, aqa baqa qilma. 45 ming beraman. 47 ming sotildi kuchligi. Kuchli bu ham. A, bo'pti, o'sha narxda oldim meni. Abzuni 47. Abduzunim zo'r. Mana tirik guvoh, mana shu bolalar eng to'g'risi qimmat sotadigan bolalar sizlarda. Beringlar bundan ortiq. Yashadagini shunga yuboring, chiroyli. Bitta мужик lik qil, ish bor. Ber, 47 ber, o'g'il bola. O adashim ham berdi. Yo'q, bo'ldi gap. Beraman aka. Xursandmisan? Hojiboy yaxshimi? Bog'chalar bityaptimi? Bityapti aka. Hammasi bo'lyapti. Xursandmisan aka? Xursandmisiz? Bitta o'g'il bolalik qilasin, qiynalmay 47 ming naqd pul aka, shunday borasiz. Qo'shing bo'ldi, dangal. Bitta o'g'il bolalik qil. Beraman dangal aka. Ber, bitta мужик lik qil. Ber, o'g'il bola, uyatda. Ko'ryapsiz, prямой aka. Ha, gap yo'q. Bu yerda ham yo'q. Ya qo'shing aka, oy aka. Bitta мужик lik qiling. Bo'ldi aka. Hali 6 oy Alloh qo'ysa sezonimiz bor. Asal qilib aka ishlaymiz. San deb barakangni beringlar, ish qilib bo'lmayapti aka, qiynalib ketdim. Siz qiynaldingiz. Xursandmisan, мужик? Qo'shing, Xursandmisan? Qo'shing aka. Ey, ber. To'ppa to'g'riga olib. Unga- Yo'q. Yo'q. Ey, ke мужик. Mayli, siz o'riydi ya bari. Ey, eng qimmati bo'ladi. Yo'q, yaxshi bo'lyapti. Eng Yo'q. Undan olalinma, Abduni qiynalaman. Ko'ryapsiz mana, shu oxirgi. Qiynalaman, bilaman yukingni. Qiynalaman, o'g'il bola. 500 ta mana shu Qiynalaman. Qiynalaman, ber, bizdan foyda qilaylik. Qo'shing ozgina bo'ldi. Ber. Yo'q. Qadrimiz yo'qmi? 48 beraman, 1000 so'm. Ba- Qaytgan.